بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا بقدرتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بugün صحابة كراملردن تريكليك چاغدياق جنت بشارتنا ألغن 10 صحابة قصلردن إلك Abu Bakr Siddiq radiyallahu anhu haqlarida gaplashamiz. Alloh subhanahu va taolo bu suhbatimizni manfaatli qilsin. Islom ummatining tarixini yorqin tarzda bugungi avlod, bugungi musulmon ummatiga yetkazishimizda o'zi kuch, quvvat, ilhom, hidoyat ato qilgan bo'lsin. Bu ma'lumotlardan hayotimiz uchun ibrat o'laroq manfaat olishimizda Haq Taala özü köməkçi bolsun. Sahabe-i kiramlar toğrusu da Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemge zamandaş bolişlik və o zatı şərifke triklik çağları da körüşüb, sohbetləşib, iman keltirgen bolişlik tarifini ulamalarımız birgen. Kim sahabe? Sahabe deyip kim ne aytiladi? Sahabe deyip Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin davurlarda yaşagan, o zatı şerif bilen bir mertte bulsa da körüşgen, sohbetleşgen ve o zatının peygamber ekellikleriyle tırıklık çağları da yok, iman keltirgen adamge sahabe deyiler. Bana şu tarif, köp başka sahabe bulmagan adamlarını Bu tarifdən çıxarıb ibarədə. Misal üçün, Peyğəmbər aleyhissalatu və salam davurlərdə yaşəgən o, o zat ki iman keltirgən o, o zatını körməgən. Bu adam sahabə deyilməydi. Bu, Uvays Qarani namı bilən məşğur bugən zat ötgənlər. Şu kişi, Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və salam davurlərdə yaşəgənlər, o zatını eşitib ziyarətləri üçün Mədinəy Münavvarəgə kelgənlər, O zatı şərif iman keltirgənlər, ləkin triklik çağları da sohbətləşik nəsib qılməgən. Bu kişi sahaba bu məyil. Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləmini körüb, o zat bilən sohbətləşib, o zatının yanları da, o zat şərifini mübarək yüzləriga termulub tikilsə də, ləkin iman keltirməgən bulsa, bunlar xəm sahaba deyil məyil. Keyinçəlik Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləmini çüşüdə körgən adam həm Peyğəmbər sallallahu aleyhi və səlləmge sahaba deyib nomlənməkdir. Mən iş təriflərini həm biraz ilmi istilahlarda sohbətləşib kessək, faydadan hali bolməkdir. Sahabələr, yəni sahabələr tarifəgə biraz soxtələşimiz gərək. Sahabə-i kiramlər Peyğəmbərimiz sallallahu aleyhi və səlləminin Peyğəmbər ikəllikləriqə iman keltirişib, Vahiy mənhəcidə, yəni vahiy mənhələsidə, basqıçıdə trik, qüvah olaraq, hayati təcribə olaraq tarixkə muhurləngən zatlar qısaplanədi. Saddıq qılıb əytkənimizdə, din-i İslam sizi bizlərgə qədər sahabəyi kiramlərinin məşəqqəti bilən, ulərinin vasitəsi bilən yetib gəliyən. Şunu üçün xəm sahabəyi kiramlərini ximayə qiliş, ularının şənləri toğrısıdəgi türli nalayıq tənələrgə qarşı turiş əhl-i sünnə vəl cəmaənin büyük işlərdən qısaplanadı. Tabiilərdən Məsruq, Rahiməhullahdən, İmam Əhməddən hətta ki, təbəə tabiilərdən rivayətlər var, bir qənçə rivayətlər, İmam Həsən-i Bəsri, Rahiməhullahdan əm rivayətlər var. O kişilərə əytədilər ki, sahabəyi kiramlərəngə muhabbət qiliş sünnətdəndir, deyidilər. Yəni, əhl-i sünnə vəl cəmaənin əlamətlərdən biri sahabələrəngə muhabbət qiliş.
sunnatning bu joyda ikki xil ma'nosi bor. Bittasi ahli sunna val jamoadan bo'lgan inson sahobalarni yaxshi ko'rishimiz kerak. Ularga muhabbat qilishimiz kerak. Ularning haqlaridagi qilgan ishlaridagi tarixda bo'lgan amallaridagi ko'zimizga bizning nazdimizda ko'ringan xatolarga ta'na qilmasligimiz kerak. Ha, insonchilik bashariy xususdan ba'zi xatolar ko'zga ko'rinishi mumkin, lekin sahobalarga bu ta'nani qilmasligimiz kerak. Bu nimaning alomati? Ahli sunna val jamoaning alomati. Biz ahli sunna val jamoa dan ekanligimizni, shu jamoaga o'zimizni nisbat berar ekanmiz, sahobai kiromlarga muhabbat qo'yishlikni sunnat deb bilamiz. Masruhning bir rivoyatini Hasan Basriydan kelib so'rashgan ekan. Masruhdan shunaqa rivoyat eshitdik. Sahobalarga muhabbat qilish sunnatmi deganda u kishi yo'q, farz degan ekanlar. E'tibor beryapsizmi? Tobiiylar, salaf ulamolari islomni bizga payg'ambar sollallohu alayhi vasallamdan o'rgangan, sahobalarga shogird tushgan zotlar sahobalarga muhabbat qo'yishlikni, sahobalarga nisbatan yaxshi munosabatda bo'lishlikni farz deb bilishyapti. Nima uchun bilasizmi? Chunki islom dinida Imom Hasan Basriydan ham boshqa tobiiylardan, tabaa tobiiylardan rivoyatlar bor. Islomga bo'lgan dushmanlarning hujumi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga qarshi yo'naltiriladi. Agar Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga qilingan qarshi tuhmatlar, bo'xtonlar, turli xil yomon oqibatlarda muvaffaqiyatga erishishmasa, erishishogani yo'q. 1400 yildan beri bu yer yuzida haqorat qilishlikda eng ko'p haqoratga, tuhmatga uchragan zot Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'ladilar dushmanlar tarafidan. Bilmagan, tanimaganlar tarafidan eng ko'p haqoratni Rasululloh sallallohu alayhi va sallamga qaratishgan. Buni eplasha olmaganlaridan keyin bu ta'naning o'qini payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga qarshi otilayotgan toshlarni sahobalarga yo'naltirishgan. Bu sahobalarni haqorat qilishlikda islom ummatining ichidan alohida bitta toifani ajratib chiqarishgan. Shi'a toifasi, Rofiziylar toifasini ajratib chiqarib, ularni qo'llab-quvvatlab, siyosiy ma'noda, iqtisodiy ma'noda dastak berib, ularni sahobalarini so'kishlik uchun alohida jamiyat qilib tuzib berishgan. Shi'a toifalari siyosiy toifa hisoblanadi. Islom dinining ishonchini, islom dinining haqiqiy ilmiy asosga ega ekanligiga shubha uyg'otish uchun sahobalarni so'kadigan, haqorat qiladigan jamoat sifatida shi'alarni shakllantirishgan. Mana shuning uchun ham deydi ulamolarimiz, ya'ni Masruqning gaplari, sahobalarga muhabbat qilish sunnat amallardan. Imom Hasan Basriyning gaplari, sahobalarga muhabbatli bo'lish, ularni himoya qilish, ta'nalardan himoya qilish farz amallardan. Bu nimani ifoda qiladi? Islomimizning himoyasi, islomimizning qal'asi sahobalar bilan o'ralgan. Sahobaga ta'na yetkazilsa, bunga musulmonlar indamay tursa, keyingi ta'na Rasululloh sollallohu alayhi va sallamga bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamga ta'na yetkazilganda indamay turilsak, keyingi ta'nani Qur'onga qilishadi. Bu ta'na qiyomatga qadar dastaklanadi dushmanlar tarafidan, qiyomatga qadar islomning obro'sini tushirishlik uchun islomdagi peshvo zotlariga loy otishlik, tuhmat bo'xtonlar qilishlik, yomon otlik qilishlikka urinishlik mana shu asosga ustiga qurilgan bo'ladi. Bu uslubni mana sahobalardan Abdulloh ibn Mas'udning bir rivoyatlarini keltiramiz hozir. Bizning voqealimiz, voqealigimizga tushunarliroq bo'lishligi uchun biz har doim ta'kidlab kelayotgan xatosi bo'lsa-da, kamchiligi bo'lsa-da, imomlarimizni, peshvolarimizni, ulamolarimizni ta'na qilayotganlar aslida islom dinining dushmanlari tomonidan tuzib berilgan rejaning o'yinchilari ekanligini yaxshi tushunib olishimiz kerak. Islom dinining, musulmonlarning, islom jamoatlarining
ichilariga shubha, ixtilof, adovat, o'zaro bir-birlariga nisbatan dushmanlik kayfiyatini tarqatishga urinadiganlarning ilk rejalarida islom ulamolari peshvolarini yomon otlik qilishlik rejalari turadi. Bu tarixdan, sahobai kiromlarga otilgan o'q, tuhmat toshlaridan ta'sirlangan bu rejaning amalga oshishligini tarix mobaynida ko'rib turgan dushman bugungi kunimizga qadar o'lgani yo'q. Maydondan tushib ketganligi yo'q. Maydonda turibdi. Islom ummatini har doim o'zaro bir-birlari bilan urushtirish uchun bu rejadan har zamon, har daqiqa foydalanishlik uchun tayyor turishibdi. Biz bu ilmlarni o'rganib, tarix ilmini, sahobalarning hayotlarini, ularni qanday himoya qilishlik, ularga aytilayotgan ta'nalarning tuhmat bo'xton ekanligini isbotlab berishligimiz orqali dinimizni himoya qilishlik yo'liga qadam qo'ygan bo'lar ekanmiz. Mana shuni Hasan al-Basri rahimahulloh farz deyaptilar. Salaflar anna salaf kanu yuallimuna avladahum hubba Abi Bakr va Umar kama yuallimunahum surata min al-Qur'an. Ibnul Jawzi Fadoil Umar degan kitoblarida aytayaptilarki, salaf ulamolar, salaf sahobai kiromlar, tobi'iylar, tabi'a tobi'iylar, 3 asr ulamolari islomning eng yulduz zotlari. Shu islomning peshvo ulamolari deyaptilar Ibnul Jawzi Fadoil Umar degan kitoblarida avlodlariga, farzandlariga Abu Bakr va Umarning muhabbatini xuddi Qur'ondan bir surani o'rgatganchalik o'rgatishardi. Qur'on oyatlarini, Fotihani qanday ta'lim bersa salaf avlodlariga, Abu Bakr va Umarga bo'lgan muhabbatni mana shundoq ta'lim berishardi. Chunki biz dinimizni bizgacha kelishligida vosita bo'lgan zotlarga muhabbat qo'ymasak, ularga nisbatan shubha qalbimizda bo'lsa, ularga nisbatan otilgan dushman tomonidan tuhmat toshlariga ta'sirlansak, hurmatimiz yo'qoladi. Hurmatimiz yo'qolgandan keyin ularga nisbatan ishonchga putur yetadi. Ishonchga putur yetgandan keyin iymonimizga tajovuz bo'ladi. Mavzuning ahamiyatli ekanligiga e'tibor qiling. Sahobalarga bo'lgan muhabbat har qadarki har jonini yu molini yu fido qilib sahobalarni himoya qilayotgan odamlarni bir narsani bilib turganligiga guvoh bo'ling. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu dan rivoyat qilinadi. U kishini bu rivoyatlarini Imom Ahmad, Imom Bazzor, Tabaroniy kabirlarida rivoyat qilganlar, rijollari, ya'ni roviylari siqa ishonchli odamlar. Bu kishi aytadilar: Kim ergashmoqchi bo'lsa, o'zi uchun ibrat sifatida falonchining sunnatiga, falonchining odatiga ergashaman demoqchi bo'lsa, bas u vafot etib ketgan zotlarga ergashsin. Chunki tiriklar, tiriklar fitnadan xoli emas. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu vallohu alam bu hadisni, bu tavsiyani, o'zlaridan chiqib aytayotgan tavsiyani Kufada gapiryaptilar. Kufada sahobalar tiriklik chog'larida turli imtihonlar, turli ixtiloflar chiqib, hali unisi xavorij toifalarining peshvolariga ergashayotgan, hali bunisi boshqa bir tushuncha, qadariy tushunchalarni olib kelayotgan, hali unisi botiniy, hali bunisi falsafiy gaplarni to'qiyotgan paytida men palonchiga, pistonchiga ergashaman deyotganda Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu tiriklarga emas, vafot etganlarga ergashinglar. Tiriklar hali fitnadan xoli emas,
vafat etkenler köprükten ötüşte aman buluştu. De devamında vafat etkenler kim? Deyişken de ulaike ashabu Muhammed. Ular Muhammed aleyhissalatu vesselamın sahabeleri. Kanu vallahi afdalu hadihil ümmet. O sahabeler Allah'a kasem ki bu ümmetin en afzali idiler. Ve abarruha kuluban, kalpleri en pakize, en yakşı insanlar idiler. Ve a'maquha ilmen, ilimleri en çukur bugün zatlar idiler. Ve akalluha tekellüfen, ular tekellüften, yani adamlarının közüge çıraylı, diyanetli körünüp, arka tam anda türlü özünün sahtekar, safsatavi işlerinden halı adamlarıdır. Sir tekellüf adamlar mesedi, bir narsani aytsa albatta qilardi, aytmasa u gapga yaqinlashmasdi. Sahobalar shunaqangi sodda insonlar bo'lgan. Sahobalarning ta'limotiga payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning shaxsan o'zlari ustozlik qilganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ta'limotlari sahobalarga shu qadar ajoyib o'rnashganki, bu ta'limotning ostidan butun ummatga zarar beradigan biror bir narsa chiqmagan. Misol uchun istavoni ma'nosi nima deb janjal qilmagan sahobalar. Yadullohi favqa aydihimning ma'nosi nima deb janjal qilishmagan. Eng ilmlari chuqur zotlar bo'la turib, Alloh qayerda degan savol bilan bir-birlarining yoqalariga yopishishmagan. Bular payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni eng yaqin insonlari bo'la turib, bir-birlarining aqidalarini buzuqlikka chiqarishlik uchun katta mujodalalar qilishmagan. Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu, sahoba ikromlarining payg'ambarimiz alayhi salatu va salomga eng yaqin zotlar ekanligini, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan eng chuqur ilmni olganlarini, qalblari eng toza, g'illig'ashdan qutulgan ummatning birdamligi jamoasi uchun jonini fido qilgan zotlar ekanligini aytibdilar. Qawmun ixtarahumullohu li suhbati nabiyhi va iqomati dinihi. Sahobalar shunday zotki, Alloh subhanahu va taolo ularni o'zining eng habib payg'ambari bilan suhbatdosh qilishlikka nasib qildi. Payg'ambar alayhi salatu va salomning suhbatlariga musharraf qilgan zotlar ularni. Va o'zining dinini turg'izishga, o'z islom dinining davomiga shular orqali bizgacha yetib kelishligini ixtiyor qilgan zotlar edi. Fa'rifu lahum fadlahum. Ularning fazlini tanib qo'yinglar. Sahobalarni bilib qo'yishimiz kerak biz. Biz sahobai kiromlarni tanimasdan turib, bu dinimizga mukammal amal qilishlik da'vosida yolg'onchi bo'lib qolaveramiz. Sahobalarni haqiqiy ma'rifat bilan tanisak, sahobalarga bo'lgan muhabbatimiz haqiqiy ma'noda bir maydonda tursa, bu ummatning hayoti, bu ummatning bugungi kundagi ixtiloflari barham topardi. Bizning bugungi kundagi o'zaro oramizga tashalayotgan dushman tomonidan ig'voyu fitnayu tuhmatu bo'xtonlar sahobai kiromlarni yaxshi tanimaganligimiz sababli amalga oshyapti. Sahobalarni yaxshi bilsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ta'limotlarini bizga yetkazgan zotlarni yaxshi tanisak, oramizda kim ig'vo qilayotganligini, kim fitna qilayotganligini tezda ajratib olamiz. Bugun ajrata olmayapkanimiz, dushmanga bo'lsa ham islomga qarshi xizmat qilib qo'yayotganimiz, gapimizda tilimizda haq da'vosini qilsak-da, asli dushmanning quroli bilan musulmonlarni o'zaro oralariga adovat urug'larini sochayotganimizni bilardik agar sahobalarni yaxshi taniganimizda. وَاتَّبَعُوهُمْ فِي آثَارِهِمْ Ularning izlariga ergashinglar, sahobalarga ergashinglar deyapti Abdulloh ibn Mas'ud radhiyallohu anhu. وَتَمَسَّكُوا بِمَا اسْتَطَعْتُمْ مِنْ أَخْلَاقِهِمْ وَدِينِهِمْ
imkon qadar qo'linglardan kelgancha o'zingizlarni urintirib bo'lsa-da ularning dinlariga va axloqlariga ergashinglar. Fa innahum kanu alal hudal mustaqim, chunki haqiqiy hidoyatda mustaqim bo'lgan yo'lda ular yurishgan edi. Buni demak bir qancha yuqorida aytganimizdek roviylar o'zlarining hadis to'plamlarida keltirishgan. Mana shu sahobalarga nisbatan bo'lgan sizni bizlarning muhabbatimiz farz ekanligini aytgan ba'zi ulamolar, salaf ulamolari ko'zlagan maqsadlari dinimizning himoyasi, bizgacha dinimiz yetib kelishligida xizmat qilgan sahobalarni himoyasi zimmamizdagi vojibotlardan ekanligini bilishimizga kifoya qiladi. فالصحابة أكمل هذه الأمة عقلا وعلما وفقها ودينا ولهذا أحسن الشافعي رحمه الله في قوله إمام شافعي رحمه الله اعتدلر هم فوقنا في كل فقه وعلم ودين وهدى وفي كل سبب ينال به علم وهدى ورأيهم لنا خير من رأينا لأنفسنا. Imom Shofiy aytibdilar, sahobai ikromlar fiqhning har jabhasida, ilmning har tariqasida, dinning har yo'lida, hidoyatning har manzilida bizdan ko'ra ustun edilar. Hidoyat va ilmga ergashish, yetish, erishish yo'llarida har bir sababda sahobalar bizdan ustun edilar. Bizning o'zimiz haqimizdagi fikrimizdan ko'ra ularning biz haqimizdagi fikri bizdan ko'ra yaxshiroq, ustunroq edi, deyaptilar Imom Shofiy rahimahulloh. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda ham sahoba ikromlarini maqtab, a'udhu billahi minash shaytonir rojim, was-sabiqunal avvaluna minal muhajirin wal ansor والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم dedi. Va peshqadamlar, avvalgi peshqadamlar, muhojir va ansordan bo'lgan sahobalar haqida gap ketyapti. Sahobalarning muhojirlari va ansorlardan bo'lgan peshvo, avvalgi iymon keltirgan zotlar, peshqadamlar va ularga yaxshilik bilan ergashganlar Alloh ulardan rozi bo'ldi dedi. Sahoba ikromlar Allohning roziligiga tiriklik chog'larida erishgan zotlar edilar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni ismlarini zikr qilgan oyati karimalardan o'zi 2 ta 3 ta joyda payg'ambar alayhi salatu va sallamning ismlari zikr qilingan. O'sha ism zikr qilinganda yollarida risolat bilan zikr qilingan. Muhammadun Rasulullah. Muhammad Allohning rasulidir. Deb vallazina ma'ahu va u bilan birga bo'lgan zotlar deb sahobalarni Alloh subhanahu va taolo Rasulullohning risolatlariga havori sifatida, yordamchi sifatida, ma'iyat ya'ni birgalik, sen men bilan birgasan degandek obro' sharafni Qur'oni Karimda bizga bildiryapti. للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون. مهاجر فقراء يعني فقير لار أولار ularni Alloh subhanahu va taolo yaxshi sifat bilan sifatlar ekan, ularning tafsirini kim ular degan savolga tafsirini aytibdiki, ular o'zlarining diyorlaridan, mol-mulklaridan chiqarilgan zotlar. Robbim Alloh deganligi uchun, iymon keltirganligi uchun tazyiqqa uchragan zotlar.
muhojir zotlar dini uchun, diyonati uchun, Allohga ibodat qilaman deganligi uchun yurtidan quvilgan zotlar. Nima uchun ketdi ular? Yabtaguna fadlan minallohi va ridwana. Ular Allohdan rozilik va fazl talab qilib chiqqan zotlar. Va yansurunalloha va rasulahu. Allohga va uning rasuliga nusrat bergan, yordam bergan zotlar. Ulaika humus sodiqun. Ana o'shalar haqiqiy sodiqlardir. Aytgan gapida turgan odamlardir. Sahobalarning fazli to'g'risida yana ba'zi hadislardan biroz o'rganaylik. Bugun ham biroz muqaddimiga o'xshagan gap bo'lsin. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning hayotlariga muqaddima sifatida bugungi suhbatimiz. Inshaalloh qisqa bo'lsa-da bu suhbatni yetgani qadar suhbatlashamiz. Bugun sahobalarni nima uchun o'rganishimiz kerak? Nima uchun sahobalar to'g'risida ma'lumotga ega bo'lishimiz kerak? Nima uchun sahobalarga muhabbatli bo'lishimiz kerakligini dalillarini, asoslarini muxtasar shaklda ko'rib chiqyapmiz. Imom Muslim o'zlarining sahihlarida payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning ushbu gaplarini rivoyat qilganlar. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki, la yadkhulun nara ahadun bay'a tahta ash-shajarati. Hudaybiyya g'azotida shajara, ya'ni daraxt ostida bay'at qilgan odamlardan hech bittalari jahannamga kirmaydi dedilar. Sahobalarga, butun boshli sahobalar Hudaybiyya g'azotida urush qilmasdan Ka'bai Muazzamani umra qilishlik uchun, tavof qilishlik uchun Baytullohga kelgan hojilar, ziyoratgoh ziyoratchilarni mushriklar yo'lini to'sishdi. O'shanda turli xil holatlar bo'ldi. Endi urush bo'lish ehtimoli bor. Agar urush bo'ladigan bo'lsa menga bay'at qilinglar dedilar payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam. Hazrati Umar, Hazrati Usmon mushriklar ichiga shartnoma uchun ketgan edilar. Sovuq, yomon xabar, shum xabar keldi. Usmonni o'ldirishdi degan. Shunda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam odamlarga daraxt ostida turib bay'at qildilar. Menga ergashasizlar, sodiq turasizlar, jang bo'ladigan bo'lsa jang qilamiz dedi. Shunda hamma kelib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bay'at qildi. Tarix asarlarida bitta yarimta odam qolib ketgani to'g'risida hadis bor va Hazrati Usmon yo'qlar. Shunda payg'ambar alayhi salatu vasallam o'ng qo'llarini ko'rsatib, bu Usmonning qo'li dedilar va o'zlarining qo'llarini ushlab Usmonning bay'ati bu dedilar. Ana shu bay'at qilgan odamlar, unda urush bo'lgani yo'q, sulh bo'lgan, keyin u hodisalarga ham kelarmiz. Ana shu hodisaga ishora qilib payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam daraxt ostida kim bay'at qilgan bo'lsa jahannamga kirmaydi dedilar. Mana sahobalarning fazilati. Buxoriyning sahih to'plamlarida Nabi sallallohu alayhi vasallam aytadilar: "Khayrul qurun al-qarnu allazi bu'ithtu fihim, thumma allazina yalunahum, thumma allazina yalunahum." Asrlarning eng yaxshisi men payg'ambar qilib yuborilgan asrdir. Ya'ni sahobalar bor payg'ambar alayhi salatu vasallamning davrlari. ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ كِيِنْ اُنْدَنْ كِيِنْ كَيْنْ ثُمَّ الَّذِينَ يَلُونَهُمْ كِيِنْ اُنْدَنْ كِيِنْ كَيْنْ يَسْرِ. Üç asırını Nabi sallallahu aleyhi ve sellem bana şu hadiste mahta gelirler. Bugün uşa sahabelerden triklik çağı da yok. Jannat bashoratini olgan 10 sahobaning ilki, xulafoi roshidillarning avvali, musulmonligida ilk musulmon bo'lgan erkak shaxs ekanligida ixtilof bo'lmagan zot, hamma payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamni yolg'onchi degan paytida siz rost aytdingiz degan zot,
Siddiq laqabini Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning muborak og'izlaridan olgan zot Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu haqlarida suhbatlashamiz. Nasablari: Abdulloh ibn Usman ibn Amir ibn Ka'b ibn Sa'd ibn Tayyim ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn G'olib. Bu nasab Nabi sallallohu alayhi va sallamning nasablari bilan Murrat ibn Ka'bda birlashadi. Ya'ni Quraysh qabilasining nasablari Ismoil alayhi salatu vasallamga boradi. Ismoil alayhi salatu vasallamgacha bo'lgan nasabning yo'lida payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam bilan Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning nasablari Murra ibn Ka'bda birlashadi. Kunyalari Abu Bakr. Ismlari Usmon ekan. Abu Quhofaning ismi. Onalarining oti Abu Bakrning onalari Sullami yoki Salma. Ummul Xoyir nomi bilan kunyalangan onalari. U kishi Sahr ibn Amirning qizlari bo'ladilar. Va otalarining amakisiga qiz bo'lar ekan, ya'ni amaki otalarining amakisini qizini olganlar. Onalari ham musulmon bo'lgan holda hijrat qilgan ayollardan. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu dunyoga kelishlari fil yilidan keyin, fil voqeasidan keyin 2 yil 6 oy, ya'ni 2 yarim yildan keyin dunyoga kelgan ekanlar. Bu Hazrati Abu Bakr Siddiqning nasablari, tug'ilishlariga oid ma'lumotlar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu jahiliyat davrida ham Quraysh ahlining ichida obro'li, e'tiborli, tojir, puldor, nasabli bir gapi o'tadigan inson bo'lganlar. Asosan safar qilib Shomga, boshqa o'lkalarga borib tijorat bilan shug'ullanib, o'zlarining xalqlariga tijoriy mollar olib kelib sotib kun ko'radigan inson bo'lganlar. Qurayshning, Quraysh qabilasining kasblari ichida eng e'tiborli kasb tijorat bo'lgan. Qur'oni Karim buni ham alohida ne'mat qilib berganligini Qurayshga nisbatan eslatadi. Li ilafi Quraysh ilafihim rihlatash-shita'i was-sayf. Ya'ni Qurayshga berilgan imkoniyatlardan biri Qurayshning safarlari, safar qilib, tijorat qilib o'zining xalqiga kenglik bo'lishlik imkoniyati tijoratga bog'liq edi. Rihlatash-shita'i qishin was-sayf yozin rihlatlari bor edi. Shomga, Yamanga borib tijorat bilan shug'ullanishardi. Ana shu tojirlardan biri Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu edilar. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning xilofat davriga kelgan paytida ham xilofat davlat ishi, xalqni boshqarish ishi bo'lsa-da, xalqni boshqarish ishidan tashqari tijorat bilan shug'ullanishlikka harakat qildilar. Shunda odamlar yig'ilishib, "Ey Abu Bakr, siz tijorat qilmang endi. Agar siz tijoratga shung'ib ketadigan bo'lsangiz, xalqni boshqaruvi, bu siyosatni qo'ldan boy berib qo'yamiz. Shuning uchun baytul moldan kuniga sizga 2 dirham pul ajratamiz. Shu 2 dirhamni baytul moldan siz oling, qolgan ishingizni davom ettiring." deyishgan. Mana shunga rozi bo'lib, kuniga 2 dirham pul uchun oylik olib xilofatni davom ettirganlar. Islomdan oldingi holatlari. Musulmon bo'lmasdan oldin ham Quraysh qabilasining ichida o'ta e'tiborli, hamma u kishiga muhabbat qiladigan, qarindosh urug'lar bilan siyla rahimlari ustun bo'lgan, ulfatchilik qiladigan bo'lsa har bitta insonning qalbiga yo'l topa oladigan shunaqa ajoyib inson bo'lganlar. Arablarda boshqa
millatlar boshqa xalqlardan ko'ra ajratib turadigan ilmiy yo'nalishlardan biri nasab ilmiga e'tibor qaratgan arablar. Abu Bakr Siddiq nasab ilmining peshvolaridan bo'lgan ekanlar. Odamlarni nasablarini yaxshi bilganlar. San falonchidan, fistonchidan deganga o'xshagan. Va Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning tijoriy amallari qarindosh urug'lari bilan aloqa bog'lashlikda qo'llarini uzun bo'lishligi juda qo'l kelgan zot bo'lganlar. Doim siylay rahim, doim yaxshilik qilib yurganlarini mushriklar ham hattoki e'tirof qilgan. Buni musulmonlarga o'ta qattiq tazyiqlar Makka davrida kuchayib ketgan paytida Abu Bakr Siddiq hamma narsani yig'ishtirib Habash yurtiga hijrat qilib ketayotganlarida yo'lda Abu Dag'na adashmasam Ibn Dag'na degan odam bu Qora qabilasi bor, Lu'ay nasablaridan kelgan qishloqning nomi. Qora degan qishloqning kattalaridan, sayyidlaridan biri Ibn Dag'na Abu Bakrni ko'rib qoladi. Qayoq ketyapsiz desa, Habashdan ketyapman. Nimaga? Mana bu qavm Qurayshni ko'rsatib, Robbim Allohga ibodat qilishligimga to'sqinlik qilyapti. Shuning uchun Allohimga ibodat qilishlik maqsadida Habashga ko'chib ketyapman deydi. Deganda Ibn Dag'na aytadiki, siz chiqadigan va chiqariladigan inson emassiz. Siz qarindosh urug'lar bilan aloqani bog'laydigan, zaiflarga yordam beradigan, mehmonga yaxshi munosabat ko'rsatadigan, mehmonni ikrom qiladigan, yoshlarni tarbiya qiladigan odamsiz. Haqqa yordam beradigan insonsiz. Nimaga sizni chiqarishadi? Yuring, men sizga jor bo'laman, ya'ni kafillikka olaman sizni. Siz o'zingizni yurtingizda, o'zingizni yeringizda Robbingizga ibodat qilasiz. Abu Dag' ibn Dag'na kelib Makka Qurayshlarining oldiga boradi. Aytadiki, nimaga sizlar Abu Bakrdek insonni qabilalar ichidan chiqarib yuboryapsizlar? Sizlarga nomus, sizlarga or hisoblanadi. Axir bu inson siyli rahmli odam bo'lsa, kambag'allarga, zaiflarga yordam bersa, mehmonga hurmat ko'rsatsa, yoshlarga tarbiya, keksalarni izzatini joyiga qo'ysa, haqqga ko'makdor bo'lsa, nima uchun chiqarib olasizlar? Men buni o'zimga kafil qilib oldim. Ya'ni bu arablarda shunaqa odat bor edi. Men bunga kafilman desa, u e'tiborli odamning himoyasiga kirardi. Unga nisbatan hech kim dushman bo'lsa-da, dushmanlik qila olmasdi. Quraysh ahli aytdiki, mayli, Robbisiga ibodat qila qolsin, lekin oshkora qilmasin. Odamlarning ichida bizni, ayollarimizni, bolalarimizni fikrini buzmasin. Uyini ichida ibodat qilsin, seni bu kafilligingni, himoyangni biz qabul qildik deyishdi. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu mushriklarning bu takliflariga, bu shartlariga ko'nib, uylarining bir burchagiga masjid qilib oldilar o'zlariga alohida. O'sha masjidlarida Qur'on o'qirdilar, namoz o'qirdilar, lekin o'ta qalblari yumshoq, Qur'on tilovat qilsalar ovozlari titrab yig'laydigan, ko'z yoshlari serob, kechalari ibodatda mashg'ul bo'ladigan zot edilar. Bu narsalar mahalla ko'yda odamlarga, bolalarga, ayollarga eshitilib, ular sekin-sekin ajablanib, ta'sirlana boshlashdi. Kelib Abu Bakr Siddiqni gaplariga quloq soladigan, uylariga kiradigan, hujralarida dars oladigan maqomga aylanib ketdi. Bir madrasaga o'xshab qoldi Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning uylari mahallalarida. Shunda mushriklar Ibn Dag'nani oldiga kelishib, bu san himoya qilgan odam shartni buzyapti. Biz unga ayollarimizni, bolalarimizni fitnaga solmagin, bunaqa ibodatingni oshkor qilmagin deganidek, hamma o'shani uyda hozir. Sen yoki himoyangni ol, bo'lmasa biz unga kerakli chorani ko'ramiz. Seni obro'ying tushadi deganda Ibn Dag'na Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning oldilariga keladi. Ey Abu Bakr, seni himoyamga olgan edim, shartlashgan edik. Odamlar oshkora ibodat qilishligingga
ta'sirlanyapti ekan, endi men sendan himoyangni olishimga to'g'ri keladi, bo'lmasa meni obro'yimga putur yetadi deganda Abu Bakr aytadilarki, seni himoyang o'zing olavur, qaytarib ol himoyangni, menga endi Allohning himoyasi kifoya qiladi deydilar. Mana shu hikoya Makka mushriklarining Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning sifatlaridagi e'tiroflarini bizga bildiradi. Ha, dushman islom ummatining fidokorlarining sifatlarini inkor qilmaydi. Ha, o'sha adovat qalbiga o'rnab qolgan, shirk botqog'iga botgan odamlar ham Abu Bakr Siddiqning rostgo'y ekanligini, haqparvar ekanligini, kambag'allarga yordam beradigan, zaiflarga ko'makchi bo'ladigan zot ekanligini e'tirof qilishgan edi. Ha, ularning maqsadlari sof insoniy maqsad emas edi. Yo hasad bilan, yoki o'zlarining shaxsiy tijoriy, siyosiy hukmlarini barbod bo'lishligining xavotiri bilan Abu Bakr Siddiqni ibodatdan to'sishga, ibodat qilishlikdan man qilishga harakat qilishgan edi. Minhajus Sunna asarida Abu al-Abbos rahimahulloh aytadilarki, mushriklardan birorta xabar yoki asar kelmagan, Abu Bakrni yomon ayblagan odam bo'lmagan. Mushriklar ham hattoki Allohga shirk keltirgan, iymon keltirmagan har bitta e'tiborli mushrik Quraysh mushriklari ham Abu Bakr Siddiqni ayblamagan ekan. Ya'ni jahiliyat odamlari ham u kishining yaxshi insonligini bilgan. Siddiq degan nomni olishlariga sabab islom asarlarimizda tavoturan, ya'ni o'ta keng miqyosda bizga yetib kelgan xabarlarga ko'ra Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning siddiq sifatlari Nabiy sallallohu alayhi va sallam taraflaridan berilgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamdan Imom Buxoriyda rivoyat, Nabiy sallallohu alayhi va sallam bilan birgalikda Abu Bakr Siddiq, Umar, Usmon radhiyallohu anhu tog'ga chiqishgan paytlarida bir kattaroq toshni ustidan o'tib ketishayotganda tosh qimirlaydi. Qimirlaganda payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam toshga qarab, "Ey tosh, sobit tur" dedilar. "Qimirlama. Chunki sening ustingda Nabiy, Siddiq ikkita shahid turibdi" dedilar. Nabiy o'zlari, Siddiq Abu Bakr Siddiq, ikkita shahid bu Umar va Usmon radhiyallohu anhum ajma'in. Mana shu rivoyat Buxoriyda kelgan ekan, Termiziyda Uhud tosh tog'ida deyilgan ekan. Buni hadis ulamolarimiz biroz taftish qilishgan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlik e'lonini qilganlaridan keyin Uhud tog'iga chiqmaganlari to'g'risidagi ba'zi taftishlar bor. Xullas, bu hodisa qaysidir tog'ning ustida bo'lganligi aniq. O'sha toshning qimirlaganligi aniq va o'sha joyda Abu Bakrni Siddiq deb nomlaganlar aniq rivoyatlarda kelgan. Siddiq sifati sodiqdan ko'ra balig'roq. Ya'ni bir inson sodiq bo'lishi mumkin, sizga sodiq do'st bo'lishi mumkin, lekin siddiq bo'la olmaydi ko'pchilik. Siddiqlik bu biroz mubolag'aliroq. Sodiq inson sizga, misol uchun deylik, ma'lum bir qadamgacha yoningizda turib berishi mumkin. Siddiq jonini qadar fido qilgunga qadar boraveradigan insonga. Siz haqingizdagi ma'lumotlarga ikkilanmasdan turib ergashadigan odamga siddiq deyiladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam hujrayi saodatda o'tirganlarida Abu Bakr Siddiq kirib keldilar. Aytdilarki, Umar bilan biroz gap talashib qoldim.
borib kechirim so'rasam, eshigini yuzimga qap yopib qo'ydi. Shunga sizni oldingizga keldim deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning muborak yuzlari qizardi. Shunda bu ishni Hazrati Umar shu ishni qilib qo'yganlaridan xijolat qilib Abu Bakrni uylariga borsalar, yo'q. Keyin tezda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uylariga keldilar. Kelsalar, Abu Bakr o'tiribdilar. Shunda Abu Bakr aytdilarki, "Ey Allohning rasuli, men ikki karra zulm qilib qo'ymadimmi? Bu Umarni tashvishga qo'ydim axir." deganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam biroz g'azabnok holda, ya'ni yuzlari qizargan holda Umarga qarab aytgan ekanlarki, "Men Allohning payg'ambariman. Barchanglarga risolat olib keldim" degan paytimda hammang meni yolg'onchi dedilaring. Abu Bakr rost aytdingiz dedi. Hamma mendan yuz o'girganda Abu Bakr oldimda turdi. Kimga bo'lsa iymon da'vatini qilsam bir marta to'xtab olgan edi. Abu Bakrga iymon da'vatini qilganimda zarra qadar to'xtalmagan edi. Deb bu ta'nani qilgan ekanlar. Abu Bakr Siddiqning sodiqlikdan ko'ra ustunroq, Siddiq sifatiga loyiq zot ekanlariga mana shu hikoya, mana shu hadislar dalil bo'ladi. Bunga yana boshqa bir rivoyatni keltirishadi, bu Miroj voqeasi. Subhanallazi asra bi abdihi laylan minal masjidil haromi ilal masjidil aqso. Bandasini Masjidil Haromdan Masjidil Aqsoga kechaning bir qismida sayr qildirgan zot Alloh pokdir degan oyat Isro hodisasida nozil bo'lgan. O'sha hodisani payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam chiqib odamlarga e'lon qilganlarida bir qancha sahoba iymon keltirgan odamlar orqaga chekingan. Chunki mana shu hodisa juda katta musulmon insonning zehniyatini, fikriy doirasini ochadi. Bu hodisa payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam payg'ambarlikni odamlarga da'vat qilib kelganlarining orasida bo'lgan, shu taxminan 2-3 yil, 5 yil, 6 yil, hali 10 yilga to'lmagan voqealardagi hodisa. 6 yil, misol uchun namoz farz bo'lgan yillari. O'sha paytda mushriklar ijtimoiy ong shakllantirishgan. Payg'ambarga iymon keltirmaslik uchun payg'ambarga kim yaqinlashsa unga tahdid qilishib, uni iloji bo'lsa urib, iloji bo'lsa o'ldirib, iloji bo'lsa qo'rqitib payg'ambarga yaqinlatishmagan. Yolg'onchi bu, yolg'on gapiryapti, bu majnun bo'lib qolgan, buni gapiga ishonmanglar, bu sehr gaplik qilyapti kabi bir qancha kurakda turmaydigan gaplar bilan xalqlar ichida ijtimoiy ong shakllantirishgan. Siyosiy vaziyat yuzaga keltirishgan. Odamlarning o'rtasida haq yo'lda ergashganlarga nisbatan nafrat ko'zini, fobiyani tarqatishgan. Nima uchun buni men urg'u berib aytayapman? Bu usul qiyomatga qadar davom etadigan usul. Islomga dushman bo'lgan jamiyatlarning, islomga dushman bo'lgan toifalarning har doim bosh uradigan, amal qilib keladigan ishlaridan biri. Iymoni sobit bo'lgan, haqiqiy ma'noda Rasulullohga iymon keltirgan odamlar payg'ambar alayhi salatu vasallamning atroflarida yig'ilib turgan va ijtimoiy ong u kishini yolg'onchi, ma'lum bir maqsadlar uchun odamlarni ergashtiryapti degan gapni mushriklar tarqatib yotibdi. Boshqa qabilalardan odamlar kelsa, mushriklar yo'llarga odam qo'yib qo'yishgan. Birinchi o'sha mushriklarning odamlariga ro'baro kelishadi. Nimaga kelyapsiz? Abdu Muhammad degan odam chiqibdi payg'ambarman deb. Qatta u payg'ambar, yolg'onchi u. Biz bilamiz-ku, biz bu qavmni yaxshi bilamiz u. Ha, buyul sen qaytib ket, yana yilga kelarsan. Buyul iymon keltirma qilib odamlarni qaytarishardi. Mana shunaqangi ikki tomon o'zining imkoniyatida islomga qarshi hujum qilayotganlar qarshi adolati hasadini qilib turgan, islomga iymon keltirganlar zaif, ojiz bo'lib turgan paytda Nabiy sallallohu alayhi vasallam Isro voqeasini aytdilar. Quddusga borib keldim dedilar.
Shunda ikkalanib turganlar, mushriklarning gaplaridan ta'sirlanib turganlar, islomga bo'lgan yomon xabarlarga qalbiga shubha tushib turgan odamlardan bir qanchasi murtad bo'ldi, dindan chiqdi. Hatto mushriklar ana shu hodisadan foydalanib Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning oldilariga kelishdi. Hali ham sohibinga iymon keltirasanmi deyishdi. Nima bo'pti? Bugun kechasi Quddusga borib keldim deyapti. Sohibing. Rostdan ham aytyaptimi shu gapni dedilar. Ha, rostdan aytyapti. Agar rostdan shu gapni u kishi aytayotgan bo'lsa iymon keltiraman dedi. Qanaqasiga iymon keltirasan? Quddusga shu kechada borib kelgan bo'lishi mumkinmi deganda u kishi aytdilarki, 7 qat osmonlardan kelayotgan vahiyga iymon keltirganman men. Bunga albatta iymon keltiraman, hech ikkilansiz dedilar. Mana shundan keyin Nabiy sallallohu alayhi vasallam u kishini siddiq dedilar. Ya'ni siddiqlik nabiylikdan keyin turadi. Va nabiyina va siddiqina va shuhada va hasuna ulaika rafiqa. Jannatda nabiylar, siddiqlar, shahidlar birga bo'lishadi. Ularning maqomlari nabiydan keyin Alloh subhanahu va taolo siddiqlarni zikr qilyapti. Siddiqlik faqatgina Abu Bakr Siddiqning o'zlarigagina xos emas. Siddiqlik insoniyatlar ichida Abu Bakrlardek zotlar bo'lishligiga munosib bo'lgan sifat. Alloh subhanahu va taolo bizlarni ham siddiqlardan qilsin. Imtihon kelib, bir oz boshimizga bir mubtalo bo'lsak, bu iymonimizga bo'lgan sadoqatimizda tura bilishligimizga Alloh taolo o'zi kuch quvvat ato qilsin. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu yaxshiliklarda ham, yaxshiliklarga bo'lgan urinishlarda ham sahobalardan ancha peshvo edilar, peshqadam edilar. Iymon keltirishlari zotan islom tarixida ma'lum. Hazrati Ali birinchi iymon keltirganmi, Hazrati Abu Bakr birinchi iymon keltirganmi degan tortishuv bor, lekin mutlaq ma'noda balog'atga yetgan erkaklardan ilk iymon keltirgan Abu Bakr Siddiq ekanlarida shubha yo'q. Umuman insoniyat erkaklarning umumiy ma'noda iymon keltirganida Hazrati Ali'ning peshqadam ekanlarida shubha yo'q. Demak, ilk iymon keltirgan zot. Va undan tashqari bir qancha yaxshi insonlarning iymonga kelishligida ilk peshqadam bo'lgan da'vatchilardan bo'lgan zot. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam vahiy risolatini odamlarga yetkazishlik uchun oshkorai maxfiy da'vat qilar ekanlar, Abu Bakr Siddiq ham tek o'tirganlari yo'q edi. Payg'ambar borku, payg'ambar da'vat qilyapti-yu demasdilar. O'zlariga tushgan vazifani, atroflarida o'zlarining gaplarini qabul qiladigan e'tiborli odamlarni dinga da'vat qilardilar. O'shalardan biri Abdurrahmon ibn Auf. Hazrati Abu Bakrning da'vatlari bilan musulmon bo'ldilar. Usmon radhiyallohu anhu Abu Bakr Siddiqning da'vatlari bilan musulmon bo'ldilar. Ubaydatul Jarroh Abu Bakrning radhiyallohu anhu ning da'vatlari bilan musulmon bo'ldilar. Yaxshiliklarda, xayriyatlarda har doim peshqadam edilar. Alloh yo'lida iymon keltirganligi uchun eng birinchi aziyatlarni qabul qilib olgan zot ham Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu hisoblanadi, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan keyin. Ya'ni peshqadamlik ma'nosida iymonda peshqadamlar, yaxshiliklarda peshqadamlar, da'vatchilikda ilk da'vat qilgan odamlarni islomga chaqirgan zotlardan hisoblanadilar. Aziyatda ham Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tortgan aziyatning bir qismini Abu Bakr Siddiq o'zlarida tortardilar. Yuqorida aytganimiz Ibn Dag'naning "Men senga
homiyman qayt degan hodisalari aziyatning ilk zarbalarini qabul qilib olganlarga dalolat qiladi. O'sha aziyatlar zarbalardan chiqib ketayotganlarida qaytib kelgan edilar. Peshqadamliklaridan yana biri Madinai Munawvaraga hijrat qilar ekanlar aziyat ma'nosida. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning o'lik yoki tirikliklariga 100 ta tuya va'da qilindi. Ya'ni payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam bilan birga hijrat qilganlari uchun kimda kim shu ikkitasini bizga ushlab bersa, unga 100 ta tuya beramiz deb mushriklar ya'ni diya e'lon qilishdi. Ana shu ma'noda ham Nabiy sallallohu alayhi vasallamning yonlarida edilar. Ibn Dag'naning himoyasidan o'zlarini azil qilib, "Men senga himoyang kerakmas" deganlaridan keyin Makka mushriklari Quraysh ichida yurgan, safih bo'lgan, aqli past odamlarga jijgijlashib Abu Bakr Siddiqni namoz o'qirkanlar, ibodat qilib turarkanlar, boshlariga turpoq sepishligini, qornilariga tepish, har xil malomat, har xil bo'mag'ur ishlarni qilishlikka urinishardi. Bu sifatlarni yaxshilab bilib o'zlashtirib olaylik. Islom dini, iymon taqozosi, musulmonlarning Robbim Alloh deyishligiga qaysi yo'l bilan bo'lsa-da qarshi turadigan odamlar tarixda sahobai kiromlarning Robbim Alloh deganligi uchun ularga qarshi turgan odamlarning sunnatidagi o'shalarga ergashgan odamlar hisoblanadi. Biz sahobalarni nima uchun o'rganishimiz kerak? Sahobalarga yetgan aziyatlarni nima uchun biz o'rganib ma'lumot, ma'rifat hosil qilishimiz kerak? Chunki sahobalar tura olgan yo'lda tura olishimiz uchun bu ishni o'rganishimiz kerak. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning yuzlariga, boshlariga turpoq sepib, o'sha jinni har xil ishlarni qilayotganda Valid ibn Mughira yoki As ibn Voyillar qarab tomosha qilib turar ekan. Abu Bakr aytar ekanlarki, "Sanlar ko'rib turibsanlar, ibodat qilib turganimda bu jinni boshimga turpoq sepyapti. Ko'rib bilib nimaga indamayapsanlar?" desalar, ular "O'zingga o'zing qilding san" deyishar ekan. O'xshash jumlalar. Yoningizda u As ibn Voyil tijorat ma'nosida, Valid ibn Mughira maslahat ma'nosida Abu Bakrdan foydalangan odam. Ma'lum ma'noda, ma'lum vaziyatlarda bitta qabila, bitta Qurayshning vakillari. Iymon bularni ajratib turibdi. Abu Bakr iymon keltirgani uchun ularning ko'z o'ngida aybdor. Aroq ichadigan odamlarni ko'z o'ngida ichmaganingiz uchun aybdor bo'lasiz-ku. Xuddi shu holat. Fohishalar pokiza ayollarimizni ko'rganda ijirg'anadi. Yomon kasalliga, spid kasalliga duchor bo'lib qolgan odamlar yoki narkoman bo'lib qolgan odamlar boshqalarni ham narkoman bo'lishini orzu qiladi. Inson ruhiyati, inson shaxsiyatining bu tushunchasi qiyomatga qadar o'zgarmas ekanligiga dalil bo'lar. "Sen o'zingda ayb" deyapti As ibn Voyil Abu Bakrga. "Iymon nimasi ayb? Robbim Alloh deyishlik nimasi jinoyat? Nimasi gunoh uni? Nimasi razolat?" "Ha, razolat. O'sha razolatga botgan odamlarning ko'zida razolat hisoblanadi bu." Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ni ko'rganda Abu Jahl "Sandan ko'ra xunuk odam yo'q" derkan. "Payg'ambar alayhi assalom to'g'ri aytibsan" derdilar.
Abu Bakr Siddiq radıyallahu anhu'dan rivoyat bor. U kishi aytadilarki, bir kuni to'lin oy, Badr oyiga qaradim. Va Nabi sallallohu alayhi vasallamga qaradim. E'tibor bersam, oydan Nabiyimiz go'zal, chiroyli ekanlar. Deganda Nabi sallallohu alayhi vasallam to'g'ri aytding dedilar. Buni bu hodisalarni sharhlagan ulamolarimiz aytadiki, payg'ambar sallallohu alayhi vasallam iymon asosi, risolat karvonining sarboni, u kishi oyna kabi hisoblanadilar. U oynaga kim qarasa o'zini ko'radi. Abu Jahl o'zini kirib xunuk ko'ryapti. Abu Bakr Siddiq o'zining qalbidagi go'zallikni ko'ryapti Rasulullohda. Ha, o'sha fohishalar bizning pokiza ayollarimizni ko'rganda ijirg'anishidan sabab shu oynada o'zini ko'rib qolyapti. O'zining kimligini ko'rib qolib, ularga nisbatan nafrat qiladi. Nima uchun ichib yuradigan odam sizni yomon ko'radi? Chunki siz unga ulfat bo'lmaganligingiz uchun. Nima uchun narkomanlar oddiy ibodatli odamlarga nisbatan qalbida adovat bo'ladi? Chunki u sizni o'zining botqog'ida ko'rmaganligi uchun. Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ning peshvo zotlardan, peshqadam sobiqun ekanliklaridan yana biri Nabi sallallohu alayhi va sallamning mudofaalarida ham eng ilk qadamni qo'ygan insonlardan biri hisoblanadilar. Alloh subhanahu va taolo Furqon surasida marhamat qiladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Fala tuti'il kafirina wajahidhum bihi jihadan kabira. Kofirlarga itoat qilmang. Ey Muhammad alayhissalom, kofirlarga itoat qilmang. Wajahidhum bihi, ular bilan, kofirlar bilan Qur'on orqali, Qur'on yordamida jihodan kabira qiling, katta jihod qiling. Mana shu oyat Makkada nozil bo'lgan. Furqon surasi Makki suralardan. Oyati karima Makkada nozil bo'lgan. Qitolga, qurolli jangga hali ruxsat bo'lmay turgan davrlardagi oyat bu. Mana bu oyat musulmon ummatining Makka davrida ilmiy faoliyat bilan Qur'oni Karim orqali Makka mushriklarining, kofirlarning fikriy munozaralariga qarshi raddiyalar bilan jihod qilishlikka buyuryapti. Va Qur'oni Karimda jihodning kabir kalimasi, katta jihod kalimasi mana shu oyatda zikr qilinyapti. Ha, eng katta jihod mana shu jihod hisoblanadi. Maydonda qilich bilan, qurol bilan kofirlarning hujumi, bosqiniga qarshi chiqishlik ham bu maqtaladigan katta jihod amallaridan hisoblanadi. Lekin jihodan kabiro kalimasi ilmiy munozaralarga sifatida zikr qilinyapti. Makkada nozil bo'lganiga ko'ra Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu jihodan kabironing eng katta mujohidlaridan biri hisoblanadilar. Qur'on oyatlarida Makka mushriklari bilan har doim mujodala, mubohasa qilardilar. G'ulibatur Rum oyati nozil bo'lganda tarixiy vaziyat. Forslar mushrik edi, rumliklar ahli kitob edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ba'zi ishlarda rumliklarga, ya'ni ahli kitoblarga muvofiq kelib qolsalar, ahli kitoblarning qilgan ishini qilardilar. Makka mushriklariga muxolifat o'laroq. Bu Makka mushriklarini g'ashiga kelardi. Ular forslariga o'zlarini tarafkash, fanat qilib ko'rsatishardi. Tarix maydonida Fors imperiyasi bilan Rum imperiyasi o'rtasida juda qattiq, keskin mujodala jang bo'ldi. Mana shu jangda forslar g'alaba qozondi. Forslarning g'alaba qozonishligi Makka zehniyatida musulmonlarga nisbatan ta'nani orttirib yubordi. Ana ahli kitobi desalarning tarafkashlaring edi. Nima bo'ldi? Biz yutdik deb Makka mushriklari forslarni tarafkashligini qildi. Bu musulmonlarni tushkunlikka tushirdi. Ana shu kunlarda G'ulibatur Rum oyati nozil bo'ldi. Rum mag'lub qilindi. Tez kunda
bid'asining bid'a bu 3'ten 10'gacha bo'lgan sonni arablar bid'a deydi. 3'ten 10'gacha bo'lgan yil ichida qaytadan Rum Forslar ustidan g'alaba qozonadi degan oyat nozil bo'ldi. Shunda Makka mushriklari bu oyatni misol qilib Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu ga seni sohibing bu rumliklarni yana qaytadan kuch to'plab fors bilan urushadi-yu ularni yengadi deyaptimi dedi. Ha dedilar. Tarixiy tasavvur qilib bo'lmaydigan siyosiy holat axir bu deyishdi. Hozirgiga misol qilib aytadigan bo'lsam, hozirgi holatga misol qilib aytadigan bo'lsam, Iroq qaytadan kuch to'plab Amerikani yengadi degani. Iroq qaytadan kuch to'plab, armiya qilib, o'zining askarlari bilan Amerikani yengadi, yutadi degan gapni gapirishyapti. Shuna bo'ladimi deganda Abu Bakr bo'ladi dedilar. Siddiq ya bu kishi. Ikkilanmayaptilar. Bilmadim demayaptilar. Yo'q, oyat aytibdi. Payg'ambar alayhi salatu vasallam vahiy gapiryaptilar. Ishonaman. Bo'ladi dedilar. Bahs boylashasanmi? Garo o'ynaysanmi dedi işte. O'ynayman dedilar. 5 tadan tuyaga sonida adashmayotgan bo'lsam, garo o'ynashdi. 3 yil yoki 5 yilda. Qaytadan Rum g'alaba qozonishligini garovini o'ynab Abu Bakr Siddiq payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning oldiga keldilar. Men mushriklar bilan bahs boylashdim, garov o'ynadim. 5 ta tuyaga shuncha yilda g'alaba qozonishligimizni aytdim dedi. Deganlarda Rasululloh aytdilarki, tuyaning sonini ko'paytir, yilni ham ko'paytir dedilar. 8 yilgami chiqardi dedilar. Kelib tuyaning sonini ko'paytirdilar, yilni ko'paytirdilar. 7-8 yil deganda Rum qaytadan oyoqqa turdi, askar to'pladi, kuch quvvat bilan forsni abjag'ini chiqardi. Oyati kalima payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam Makka mukarramada cho'l biyobonda o'tirib siyosiy hodisalarni 10 yillik bashoratini beryaptilar. 7 yil 8 yilda bashorat amalga oshyapti. Qur'onning ilohiyligiga dalil bu. Abu Bakr Siddiqning Siddiq ekanlariga dalil, payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallamning payg'ambar ekanlariga dalil bu. Shu joyda garov bahsi to'g'risida fuqaholarimiz bu hodisani nima deb talqin qiladi desa, ba'zi ulamolarimiz bu dastlab ruxsat berilgan amallardan keyin nasx bo'lgan qimor haqidagi oyat tushgandan keyin bular to'xtagan deydi. Ba'zi ulamolar aytadiki, mushriklar bilan dinning quvvati uchun aniq ochiq oydin yutib yengishligingiz aniq bo'lsa, garov o'ynab yutishlikka ruxsat bor shu mana shu dalilga ko'ra deydi. Fuqaholarimiz bunda ixtilof qilishgan. Bu mavzuga kirmaymiz. Ya'ni bu gapni gapirganimizdan keyin garovga ruxsat bor ekanda deb musulmonlar o'zaro bir-birlari bilan garov o'ynashi, qimor o'ynashi, Real bilan Barsani o'rtasida pul tikishliklari to'g'ri emas. Harom ishlardan bu. Abu Bakr Siddiqniki istisno radhiyallohu anhu. U o'sha paytda aniq vahiyga suyanib o'zining siddiqligini isbotlashlik uchun bu hodisalarga kirishgan edilar. Ya'ni bahs munozaralarda Qur'on bilan Makka mushriklariga qarshi islomni mudofaa qilgan ilk zotlardan biri Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu edilar. Inshaalloh bugungi suhbatimiz yetadi, 1 soatdan oshib qopti. O'zi yarim soat 40 minut suhbatlash reja bor edi. Alloh subhanahu va taolo bugungi suhbatimizni o'zi manfaatli qilgan bo'lsin. Sahobai ikromlarga muhabbatimizni ziyoda qilsin. Ularning sunnatlariga ergashib, ularning hidoyatlari bilan hidoyatlanib, bugungi ummat ham birlashib, islom quvvati bilan jamoa bo'lishimizni Xudo taolo o'zi nasib qilsin. Yer yuzida mazlum bo'lib turgan musulmonlarimizga, xosatan Sharqiy Turkistondagi musulmonlarimizga Alloh taolo o'zi najot bersin. Zolimlarni Haq subhanahu va taolo tomog'idan tutsin. Ularning qalblarini o'zaro ixtilofli qilib parchalasin. Urush o'tini yoqayotganlarni Haq subhanahu va taolo urushlarini o'chirsin. Ularni kalimalarini o'tmas qilayotgan ishlarini oxirini abtar barbod qilsin. Musulmonlarning qalblariga iymon hidoyatini, islom sodiqligini, mustaqim hidoyat
sabotini o'zi Alloh taolo ato qilsin. Subhanaka Allohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'vana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.